Имхо Ювен Цех. Қысқасы біз қазір Ювен Цех деген тәдбірдамыз. Бекорге Ювен латиншада, Цех сөзі кирилшада жазылмаған. Сәбәбі, әгер бұны хам латиншада жазылғанда, бұл видео анық блокке түшерді. O'zimizning event kompaniyalari ham hozirgi kunda yuqori darajadagi xizmat ko'rsatishmoqda, lekin ularning o'zaro birlashishi va fikr almashishi bu faqatgina o'sishga xizmat qiladi. Qisqasi programma bo'yicha soat 9 dan 10 gacha bu ro'yxatdan o'tish uchun ajratilgan vaqt, keyin ochilish marosimi shu bilan xorijlik mutaxassislarning taqdimotlari, coffee break, fursht, savollar va javoblar va soat 5 gacha turli xil tadbirlar rejalashtirilgan. Demak, tashkilotchi BM Unclub va unga eng ko'p yordam bergan tashkilotlardan biri bu O'zbekiston yoshlar ittifoqi. Uning logotipi mana. Qisqasi, umuman har qanaqa tug'ilgan kun bo'lsin, to'y bo'lsin, har qanaqa tadbir, ochilish marosimi, kompaniyalar uchun turli xil team building bo'lsin, event kompaniyalar kerak. Event kompaniyalar bu tashkillashtiruvchi, tadbirlarni bir uyushtiruvchi kompaniyalar. Event kompaniyalar birinchi marta bitta joyga yig'ilib, umumiy muammolarni hal qilishmoqchi, trendlarni muhokama qilishmoqchi, turli xil keyslarni taqdim etishmoqchi. Nafaqat O'zbekistonda, balki xorijiy mutaxassislar ham tashrif buyurib, ya'ni Rossiyaning 10 ta eng kuchli vakillari tashrif buyurib, mana bu yerda o'z tajribalari bilan bo'lishdi. Judayam qiziqarli. O'zbekistonda event sohasida ko'plab ishlar hali qilinmagan ekan. Oddiy bloknotdan tortib, mana bu barcha оформлениелargacha aynan tashkilotchilarning tadbiri ekanligi bilinib turibdi. Birinchi, xalqaro tadbirda ko'plab kompaniyalar ishtirok etishmoqda. Men bu yerda sanab o'ta olmayman, o'zingiz ko'rib olasiz videolarda turli xil logotiplarni. Umuman hech kim befarq emas, hamma event kompaniyalarining obro'si va hozirgi darajasi o'sishi tarafdori. Muammolarni va turli xil suhbatlarni coffee break paytida, fursht paytida bemalol gaplashib olishyapti va bu ham o'ziga xos bir ajoyib maydon. Muammolarni hal qilishga turli xil yangi fikrlar, yangi g'oyalar paydo bo'lishiga, umuman g'oya paydo bo'lishi shart emas ekan, aniqrog'i rossiyalik mutaxassislar ko'rsatgan g'oyalarni O'zbekistonga targ'ib qilishni o'zi ham anchagina katta yangiliklar olib keladi. Bilasizmi, umuman mana shunday tadbirlarni ko'rib, birinchi marotaba har holda odam o'ylab qoldi, har qanday tadbirni qanday boshlash, uni qanday tashkillashtirish, uni qanday o'tkazish va oxirida unga kelgan insonlarni qanday emotsiya bilan tark etishini o'ylash kerak ekan. Shu sababli har qanday tadbiringizni professional yondashuv asosida tashkil qiling yoki event kompaniyalarini yollang. Sababi aynan sizning tadbirlaringiz, sizning team buildinglaringiz bu sizning yuzingiz. Har qanday tadbiringizni professional tarzda o'tkazing yoki event kompaniyalarga ishoning yoki o'zingiz professional tarzda o'tkazing, asosiysi eventingiz zo'r bo'lsin. Info